Uchidan kelishgan ekan xo'rozni Instagramda ko'rib. Xo'roz hozir baraka bo'lyapti. Assalomu alaykum, obunachilar. Uchimsizlar, charchamanglar. Ishqiboz uchidan kelishibdi Oqto'y. O'tgan safar sotgan jo'ja otasi bu. Xolos, og'ib ham sotib qo'ygan, barakasini bersin. Qancha endi baraka bo'lyapti bu? 1 million bo'lamiz. 1 millionga? Yaxshi. 4 kilo 400. 4 kilo 400. Hozir holatda. Bitta yerga qo'yib, bitta yurgizib bering. Ular ekan a? Toza shamuda. Mana. Juda shirinlarni olib qo'yamiz. Yemlar. Yaxshi xo'roz ekan. Bolalari bor, tuxumi bor. Tuxum bolalari bor ekan. Ellardan murojaat qilaverasizlar. Murojaat qilaverasizlar, Alloh xohlasa. Kerak bo'lsa Aloqaga chiqaverasizlar. Aloqaga chiqaverasizlar. Dostavka xizmati yo'q ekan lekin. Yo'q, kelib olib ketishaveramiz. Ellardan ishlari ko'p ekan, xo'rozlar ko'p ekan. Qanotni olib qo'yamiz. Mana qanot. Tozasidan bitta bir qizil paya tanlashmoqlar. Tozasidan ekan. Qiziqqanlar bo'lsa aloqaga chiqaverasizlar. Bolalari bor, Alloh xohlasa. Bolalari bor ekan. Cheklamagan miqdorda.